Qizlarga mushtdek yoshidan Arabistonda voqea yodlatiladi. Voqea badavlatlarni surasi. Voqeani yodlab, eri ketidan duo qilgan ayol ikki hissa baraka bilan oladi inshaalloh bugungi rizqini. O'zini navbatida erkaklar ayolini duo qilsin dedilar. Xizmatiga, tug'ib berayotgan bolasiga, ona otasi va uning urug'iga qilayotgan xizmatiga duo qilmas ekan, erkakni duosi ham qabul bo'lishi dargumon ekan. To'g'ri, hamma erkak ham yuzingizga qarab, boringga shukur, ming rahmat, qoyillatding deya olmaydi. Lekin hattoki xufiya ichida Alloh ayolimni panohingda saqla, baxtimga omon qil, dardiga shifo bergin deb ikki og'iz ichida namozda qilgan duosi ham o'zini duosi qabul bo'lishiga zamin bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom har sahar turib, Allohim Hadijamga jannatni ato etgin deb yig'lar ekanlar. Hamma xotinlari ko'rar ekan-u, hech narsa deyisha olmas ekan, lekin Oysha onamni g'ashlari kelib aytib ekanlar. Alloh sizga undan ham yoshini berdi ya Rasululloh. Alloh sizga undan ham go'zalini berdi ya payg'ambar alayhissalom. Nega ha deb shu qari xotiningizni eslayverasiz deganlarida ko'zlariga qizil qon yugurib ketib, vujudlari titrab ketib bitta so'z aytibdilar. Ey Oysha, qo'lingizdan kelsa.